Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarning e'tiboringizga hind kinematografiyasida o'z o'rniga ega bo'lgan hind filmining shohi Raj Kapurning nabirasi va hind filmining 4-chi avlodi hisoblangan taniqli go'zal va latofatli hind aktrisasi Karina Kapurning shaxsiy hayoti, oilasi va karyerasiga oid barcha ma'lumotlarni taqdim etamiz. Do'stlar, agar siz ham Karinani latofatli hamda iste'dodli aktrisa deb bilsangiz, ushbu videoyimizga like bilan baho bering. Karina Kapur 1980-yil 21-sentyabrda Mumbai shahrida dunyoga kelgan. Kapurlarning oldingi avlodlarida faqatgina erkaklar aktyor bo'lish mumkin edi. Hatto oila a'zolariga turmushga chiqqan aktrisalar ham muvaffaqiyatli kino karyerasini ham tark etishga majbur edi. Karina Kapurning otasi Ranhir Kapur, Karinani onasi va Bildashani bilan turmush qurganida, Karinaning onasi 19-ta filmda rol o'ynagan juda ham mashhur aktrisa edi. Va bitta shu narsani 70-yillar o'rtalarida to'ydan keyin u kino olamini butunlay tark etdi va o'zini ikki qizini tarbiyalashga bag'ishladi. Biroq mag'rur ayol kelajaklar farzandlarining kelajaklarida o'zini amalga oshmagan orzularini bajarishga qaror qildi. 1988-yil u Ranhir Kapur bilan ajrashdi va ikki qizini o'zi bilan olib Lakandavaga ko'chib ketdi. Babita Shirdastani ushbu harakati bilan Hindistonning milliy asoslariga va nufuzli Kapur oilasiga qarshi chiqdi. Ranhir Kapur esa aktyorlik karyerasini qizlari uchun imkonsiz deb hisoblagan. Faqat ajralish tufayli Karina va singlisi Karishma aytilmagan qonunni buzib, Kapurlar oilasidagi, ya'ni sulolasidagi birinchi ayol aktrisa bo'ldi. Onasi Karinani aktyorlik mahoratini rag'batlantirdi, doimiy ravishda qizini suratga olish maydonchasida kuzatib bordi va eng asosiysi o'z qizining prodyuseri bo'ldi. Yarashish va oilani birlashtirish oradan 9 yil o'tib, ya'ni 2007-yilda sodir bo'ldi. Karina Kapur aktrisalik yo'lini darhol tanlamadi. Darhadundagi maktab internetini tugatganidan so'ng kollejda 2 yil iqtisod sohasiga o'qidi. Keyin o'zini huquqiy sohada sinab ko'rdi va so'ng yuridik kollejga ko'chib o'tdi. Oradan 2 yil o'tgach aktrisa akademik fanlariga moyil emasligini tushunib yetdi va eski orzularini ro'yobga chiqarishga qaror qildi va shuningdek teatr institutiga o'qishga kirdi. Karina o'zining birinchi debyutini 20 yoshida amalga oshirdi. Yomon baxtsizliklar filmidagi birinchi roli uchun Filmfare mukofotiga ega bo'ldi. 2001-yilda ekran yuzini ko'rgan Sevgi jozibasi nomli ikkinchi filmi unga juda ham mashhurlikni olib keldi. Unda shu yili Karina Venetsiya kinofestivallari unda ko'rsatilgan tarixiy imperator filmida rol o'ynab, o'zining muvaffaqiyatini tasdiqladi. Taniqli hit aktyor Hrithik Roshan Karina Kapurning sherigiga aylangan Goxi shodlik, goxi g'am melodramasida rol o'ynab juda ham katta muvaffaqiyatga erishdi va shuningdek kassa tushumlari ham juda ham ko'paydi. Ammo 2002 va 2003 yillari aktrisa uchun juda ham muvaffaqiyatsiz yillardan biri bo'ldi. U ishtirok etilgan filmlar tomoshabinlar va kinoshunoslar tomonidan ming afsuski unchalik ham iliq kuta olmadi. Shu sababli filmlar unchalik muvaffaqiyatga erishmadi. 2004-yildan beri aktrisa Karina Kapur treyler janrlariga murojaat qilmoqda. 2006-yilda Karina Kankin festivalda premyerasi bo'lgan ekspert dramasi asosida Umkara dramasida o'zining rolini o'ynagan. 2009-yilda aktrisa ajablanarlisi Sevgi komediya filmidagi ishtiroki bilan juda ham ajralib turdi. U yerda aktrisaning sherigi eng ko'p maosh oladigan Bollivud aktyori Akshar Kumar edi. Ushbu film Gollivudda birinchi marta suratga olingan hind seriali filmi deb tanilgan. Karina Kapur ishtirok etgan Uy chaqmoq kinofilmi 2009-yilda butun Bollivud davridagi eng ko'p daromad keltirilgan film sifatida tan olindi. Ushbu film Olympus kinoteatrida 4 yil davomida turdi. Hind tilida kassadan 36 million dollar va dunyo kassalarida 20 million dollar pullarni ishlab topdi. 2000-yillardan boshlab aktrisa Karina Kapur dunyo bo'ylab konsertlarda o'zining qo'shiqlarini ijro etib keladi. Xonandaning raqslari va qo'shiqlari millionlab
muxlislari tomonidan qoyil qolinmoqda. Karina Kapur 6 ta Filmfare mukofotidagi sazovor bo'ldi. People jurnali unga 2013-yilda eng go'zal yulduz unvonini berdi. Oilaviy baxtni topish Karina Kapur uchun hech ham oson bo'lmadi. 2007-yilda u hind aktyori Saif Ali Xon bilan uchrashib qoldi. Ularning o'rtasidagi muhabbat Umidsiz nomli filmi sahnasida paydo bo'ldi. Ushbu filmning ba'zi epizodlari sahro o'rtasida, qadimgi xarob bo'lgan Hindiston shahrida suratga olingan edi. Aktyorlar o'zlarining his-tuyg'ularini yashira olmadilar. Garchi ikkalasi ham erkin bo'lmagan. Ushbu aktyorlarning munosabatlari Hindistonni hayratda qoldirdi. Bundan tashqari mashhur aktyorlar 5 yil davomida to'ysiz rasmiy nikohda yashab yurishdi. Oradan 5 yil o'tgach, 2012-yil 16-oktyabrda aktyorlarning o'z uyida kamtarona to'y bo'lib o'tdi. 2016-yilda Karina Kapur va Saif Ali Xon o'g'il farzandlik bo'lishdi. Ushbu juftlik Hindistondagi eng chiroyli va iste'dodli kasaba uyushmalaridan biri hisoblanadi. Tomoshabinlar ta'kidlanishicha, aktyorlar turmush qurganidan so'ng Karinaning vazni sezilarli darajada kamaygan. Bugungi kunda balandligi 165 sm bo'lgan Karina Kapur hozirgi kunda uning vazni 53 kg tashkil etadi. Uni Fara filmidagi roli uchun Filmfare mukofotini qabul qilgan. Nutqida Karina onasiga minnatdorchilik bildirdi va onasi bolalarini o'z yolg'iz tarbiyalagani ta'kidladi. U mashhur otasi haqida bir og'iz ham gapirmadi. Aktrisaning so'zlariga ko'ra, aktyorning sevimli aktyorlari taniqli bobosi Raj Kapur va Nargis. Uning sevimli filmlari esa Trankasangam bo'lib, ular aktrisaning asosiy qahramonlariga aylangan. 2012-yilda Karina Kapur hind qishloqlarining birining homisi bo'lib, aholi punktini elektr toki bilan ta'minlash uchun pullar taqdim etdi. Qarama-qarshilik filmi to'plamida aktrisa yana bir taniqli hind yulduzi Priyanka Chopra bilan uchrashdi. Dastlab qizlar hatto do'stlashdilar. Keyin raqobat tufayli aktrisalar o'zining yo'llari bilan ketishdi. Bugungi kunda taniqli aktrisalar intervyularida vaqti-vaqti bilan bir-birlariga hazil va mazah qilishlarini davom ettirmoqdalar. 2018-yil iyun oyida Karina ijrosidagi eng yaxshi do'stimning to'yi komediyasining premyerasi bo'lib o'tdi. Karina Kapur ishtirok etgan yana bir loyiha Mumbai Samurai dramasidir. Filmni ishlab chiqarilgan holati va chiqarilish sanasi haqida tafsilotlar hozirda mavjud emas. Do'stlar, videorolikimiz yoqqan bo'lsa like bilan baho bering. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doimgidek aslo unutmang.